Jean! Ă, Jean! Dacă? Care ce? Ce li pau, li pau că gordă? Te vor penal, cât li voi ce că o eres, bă. O bazar că tei, bă. Ava e nikilo okuma diyor. Ha bol ketdi tez olinglar. Tog'aman Manchesterga o'tgan bo'lmaymi-ku? Men Manchesterga o'tgandan bo'lmi? Yo'q. Tog'a xalqi bering. Ha, maqasan o'zi yaqinda o'tdi. Tog'a kraska oldim, final oldim. Kundalik bo'lmaymi-ku, so'rab ko'ring. Kundalik bo'lmi? Nechi sinfsa? 5 tog'a. 5. 2 yildan beri 5 sinfda o'qiyapsanmi? Voy tog'a, 5 olgandan keyin 5 sinfda o'qiveradi, tog'a. Ha, savodsiz. Tog'amni 2 pochka olinglar. Maqasan ishlatmaysanmi, baba? Ey, o'rtasida olib ishlatishga shal kelmasdi, cho'rni o'ygan. Ha. Keyincha tog'a, mitsining yozishga yaxshi demashim. Tog'a, uni olinglar. Maqasan popga oldik-ku? Tog'a, jetaga bu. O'z qoyillatmaytaki bormaganingdan nima qilasan uni? Tog'a, jetaga boraman, vizatimni. Maktab bozor pul, tog'a. Bo'ldimi? Yo, bitta ko'ylak bilan ishlab bersangiz bo'ldi. To'ydirib yubordingmi? Mayli tog'a, yuragimni tikib qo'ydim, mayli. O'z chapa ham o'qaladi. Bo'pti, bo'pti, yur. Tog'a, jo'xori ham olamiz yo'llar. Iy, yakshanbi kuni nima qilsan san? Qizil olma tishladim, mikrofonni ushladim. Shirin so'z topolmasdan assalomdan boshladim. Demak, nimadir bekitasan, to'g'rimi? Nima bekitayotganingni ham bilaman. Ana sheriklaring. Men tortib qilmaymiz. Sheriklaring qani, o'chir ovozingni. Sheriklaring qani? Arra. Men top bo'laman-u. Ikki tog' orasida yotar kiyik bolasi, tanimasangiz tanib qo'ying. Taniman, shu ikkita kiyik bolasi qani? Bu komandasi. Aytsam dilim, aytmasam dilim. Jonga tegding sheriklaring bilan, bo'ldi qil. Ana, ana, ana. Hayqiraman tog'lar bag'ridan gumburlaga. Yes! Yo'q, kamga yakshanmi. Yo'q, yakshanmiligini bilaman. Xo'jayinman, tush, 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 tush. Tur. Kayblarning tarqi kunigacha shu yerda turasan, olib to'ydi tushundingmi? Hammasiga sen aybdorsan o'z tirrancha. Bor yesa ham, yemasa ham. O'chir ovozingni, ishdan bo'shaning. Uchchalingdan ertadan boshlab ko'rinmalaring. Voy, ishdan bo'shagansiz, bir yuborganmisiz-da. Yo'q, alkash. Ketadi-yu. Assalomu alaykum, sizlar bilan Fara psixolog. Bugun biz qizlar haqidagi kichkina faktlar haqida gaplashamiz. Ketdi. Agarda qizingizlar sizlarni SMSda ismingizni qaysidir unli harfini uzun qilib gapiradigan bo'lsa, misol uchun Jo'xrakku deydigan bo'lsa yoki Farhod deydigan bo'lsa, demak sizlarni yaqin orada qanaqadir nag'inali rasxod kutyapti, chunki unga nimadir kerak sizlardan. Yana ko'pchilik qizlar, voy sizga mumkin, bizga mumkin emas ekan, mana siz quvasizu deydi yigit o'sha payt. O'sa nima erkak kishiga teng kelmoqchimisan siz qiz? Qizlar namuk mana shunaqa boshlanadi. Qaysir dugonasiga yigitini nimadir berib qolsa, ana Nargizga mana qanaqa sovg'a qildi. Qani? Yetmaganiga bu videoni tegida qizingizlarni atvetga qilib qo'ysangiz kechki payt sizlarga. Yoqmay qoldimmi? Degan gapni qistirdi, prostaga atvetga qilib qo'yaveringlar. Farq psixologdan videolar kerak bo'lsa, like qilasizlar, qo'yamiz. Bo'pti.